Etibor markaziyle de 3 sotuli yer maydoniga qurilgan neoklassik stildagi uy. Bugun sizlar bilan birgalikda to'liq obzorni qilib ko'rib chiqamiz. Video sal cho'zilishi mumkin. O'tkazib yubormanglar. Video davomida uyimizdan narxini aytamiz. Interyer sharoitlari bor, prosto yorib tashlashgan. Qadirdonlar, har doimgidek biz kiraverishdan boshlar ekanmiz, bu yoqda asosiy kiraverish eshigini ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, yopiq naves qilingan patalonlarimiz alkofondan qilingan va bu yoqdan biz katta darvozani ko'ramiz. Bemalol mashina qo'yish uchun joyli yetarli. Xo'p, uyga kirarkanmiz, o'ng burchagimizda bizani yashil hudud kutib oladi va bu yoq burchakda umumiy bitta hojatxonamiz ham bor. Endi uyning ichiga kiramiz, sharoitlarini, planirovkasini ko'rib tanishib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, uy remont qilayotgan bo'lsanglar ham ancha-muncha ideya o'g'irlaysizlar. Ketdi. Ochig'ini aytaman, anchadan beri bunaqa did bilan remont qilingan xonadonni ko'rmayotgandim. Uyga kirib oldik, kirishimiz bilan o'ng tarafda bizani kattagina keng hol kutib oladi. Mana divanlarda o'tirib, televizorni ko'rib o'tiriladigan joyida, qadirdonlar, hammamizga nasib qilsin. Lekin remontlarini, mana qilingan aboylar juda yoqimli chiqqan. Xo'p, endi birinchi ko'radigan xonamiz bu albatta mehmonlarimiz uchun mo'ljallangan xona bo'ladi. Marhamat. Mehmonxonamizni ko'rib o'zingizlar bitta baho berib qo'yasizlar. Mana mebellariga to'g'risi mazza qildim bor-ku. Mana qaranglar, gap bo'lishi mumkin emas lekin zo'r chiqqan remontli, yoqimli dizayn proyekti bo'yicha bu bitkazilgan, taxminan qilib tashalmagan, patologga ham yaxshilab ko'rsatasan. Ko'rasizlar, mana mebelini o'zi bor-ku, 4200 dollarga yaqin pulga olingan ekan. Menga shunaqa ma'lumot berishdi, sizlarga ham shu o'rinda aytib ketaman, bu yerdagi hamma narsa yangi qo'yilgan uyimizda, bir kun ham hech kim yashamagan. Endi davom etamiz, navbatdagi xonalarni ko'rishni. Uyga kirishimiz bilan chap tarafimizda bizani mana bunaqa atmosferada oshxona kutib oladi. Menimcha bu oshxona hamma ayollarning orzusi bo'lsa kerak. Ranglarini qaranglar. Juda chiroyli, to'q rangli bo'lsa ham, lekin qanaqadir odamga yoqimli bo'yapti. O'rtada stolichnitsa ovqatlarni tayyorlash uchun va bu yoqda birinchi ko'radigan narsamizni qaranglar. Xalidelni tiqilgan mana mana mebelning ichiga. Ko'rasizlarmi? Katta xalidelni ishlab turibdi ushbu bu xalidelniklar hammasi. Bu yoqda qo'shimcha pechlar va bu yoqda pasuda moykasi bor o'zini. Mana. Xullas, uyga faqatgina kiyim bilan kelasizlar, yasha bersanglar bo'ldi. Bu yoqda endi ovqatlanib o'tirish uchun stol stullar qilingan. Davom etamiz, ketdi. Xo'p, zinadan 2-chi qavatga chiqamiz va bu yoqdan biz yertolaga tushamiz. Yertolamiz ham yaxlit qilingan, unga alohida to'xtalar ekan. Unga alohida to'xtalamiz. Endi navbatdagi xonalarni ko'rishni davom etar ekanmiz. Birinchi qavatimiz uchun umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalarni ko'rasizlar. Ve oxirgi xonamiz birinchi qavatdagi bu yotoqxona. Bu yerda juda chiroyli stroyni mebel qilingan va bu yoq tarafda divanli zonasi bo'ladi. Zora gap bo'lishi mumkin emas. Endi yertolani ko'ramiz, keyin 2-chi qavatga chiqamiz. Shu o'rinda ma'lumot aytib ketdik, zinalarimiz ham yong'oqdan qilingan ekan. Podvalga ham tushib oldik yertolada, bu yerda alohida bitta katta zona bo'yapti. Ve bu yoq tarafida ham xuddi shunaqa katta zona. Xohlasanglar bo'lib olasizlar, xohlasanglar ochib qoldirasizlar. Xo'p, bu yoq taraflarimizda havo aylanish uchun forchkalar ham qoldirib ketilgan. Bitta ko'rsatib qo'yasam buni ham. Endi 2-chi qavatga chiqamiz. Ketdi. 1-chi qavatda xonalarni joylashuvi 2-chi qavatda ham takrorlangan deyarli bir xil. Xo'p, chiqarkanmiz o'ng tarafdan ko'rishimiz mumkin. Umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalari bo'ladi bu tarafda. Ve bu yoqda yana bitta bizani yotoqxonamizni ko'rishingiz mumkin. Faqat ranglarida, bu yoqdagi ko'rasizlar matrasi nimalarida farq qotdi dizaynida. Ve mana mana bu joyini ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu endi havo aylanish uchun qoldirilgan. Tepasini, ipasini ko'rsatib o'rasan. Bu tarafta oshxonamizni tepasida bitta xona qilingan jeniski, bu endi qiz farzandlar bo'lsa, kattagina bitta yotoqxona bo'ladi. Ve ikinci katta hol ko'rishingiz mumkin. Endi oxirgi xonamizni mana. Bu ikinci mehmonxonamiz bo'ladi. Endi kelinglar, balkonni ko'ramiz. Marhamat, kattagina balkonini ko'rasizlar.
Qadirdonlar, bu uylarimizdan ikkita yonma-yon bir xil qurilgan. Sizlar hozir mana patkul uchini ko'rdinglar. Buni 60-70% bitkazilgani ham bor. Endi buni o'zingizlar kelishgan holatda olasizlar. Bu uylarimizning manzili Sergeli tumanida bo'ladi. Shundoqqina Dehqon bozori ro'parasidagi mahalla. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni pastda qoldirilgan raqamlarga telefon qilib o'rasizlar.